Bugun 2026-yilning 3-iyun sanasi. Jannatdan qasrimizni qurilishi boshlangan kunga roppa-rosa necha kun bo'ldi? 6 kun. 6 kun bo'ldi. 6 kunda mana Xudo xohlasa uylarimizni ko'tarib boshlab ishlarni qilyapmiz. Ko'zda yoshday qalqib turibdi olam, rizqu ro'zin terib yuribdi. Ha, Jannatdan qasrimizga yana шлакоблок larimiz keldi. Yoshday qalqib turibdi olam. 5 million. 4 dollar berganman. Yana qolganini gaplashaveramiz. Buni шлакоблок ka berib qo'yamiz. Endi bu vaqt yo'l kiramiz. Kim esa bolam. Bu sababi yo'l kiramiz. Rahmat. Xudo xohlasa mana fundamentlar qo'yib bo'lindi. Опалубка larimizni olib keldik. Mana bunaqa bo'ladi. Mayli yaxshi, mayli yomon bo'laylik, omonat dunyoda. Rahmat. Charchamang. Odlaringizga ham shukur. Hammaga katta rahmat.